O'zbekning dollardagi milliarderi Iskandar Mahmudov haqida 10 ta fakt. Birinchisi, Putinga eng yaqin oligarxlardan biri Iskandar Mahmudov 1963-yil Buxoroda tug'ilgan va uning boyligi 7,3 milliard dollarni tashkil etadi. Ikkinchisi, Mahmudov 1990-yilda Rossiyaga ko'chib o'tadi va 2000-yilda Rossiya fuqaroligini oladi. Uchinchisi, tadbirkorning birinchi ayoli yahudiy bo'lgan va undan hozirda yagona bo'lgan merosxo'ri Jahongir Mahmudov tug'ilgan. To'rtinchisi, milliarder Rossiyada ishlab chiqarilayotgan misning 40% ni nazorat qiladi. Beshinchisi, milliarder oddiy o'rtahol oilada tug'ilib katta bo'lgan. Oltinchisi, u yettita tilni bilgan va ba'zilar uni KGB agenti deb gumon qilishgan. Yettinchisi, Mahmudov 2017-yilgacha o'q otar qurollar ishlab chiqaradigan Kalashnikov konserniga ham egalik qilgan. Ya'ni ruslar faxrlanadigan Kalashnikov egasi o'zbek bo'lgan. Sakkizinchisi, milliarder Rossiyada transport, metallurgiya, mudofaa sanoatidagi yirik bizneslar egasidir. To'qqizinchisi, u Ukraina, Buyuk Britaniya kabi mamlakatlarda qora ro'yxatga kiritilgan, G'arb uchun xavfli shaxslar qatorida turadi. 10-inchisi, uning sevimli mashg'ulotlaridan biri Janubiy Afrika sohillarida akula ovlashdir. O'zbeklardan Rossiyada faqat mardikor emas, balki ta'sir doirasi baland bo'lganlar ham bor. Siz ko'pchilik bilmagan yana qaysi o'zbek milliarderini yoki millionerlarni taniysiz?